Kengash. Qanaqa kengash? Eng professional. Har biri aniq yo'nalishga javobgar. Tashkiliy ishlarga Xusrav og'a qaraydi, qurol savdosi Lazziyodan so'raladi, qimorxonalar tombalaji Mehmetga qarashli, janjalli ishlarni Testere Nejmi va uni guruhi bajaradi. Albatta, ularni hammasi maxsus ismlar. Samuel Vanuni pul bilan bog'liq va tashqi masalalar bilan shug'ullanadi. Bu esa advokat Nizomiddin Guvench, kengashning huquq ishlariga javobgar. Rasmi gazetada chiqmasa, o'zi bostiradi. Pastdagi burchakda kim bor? Mehmet Qaraxonli, yana bir ismi Baron. Aloqalari? Juda ozini bilamiz. Tushunib bo'lmaydigan odam. Hududlarga bo'lingan hujra sistemasi bilan ishlaydi. Eng yuqorida kengash bor. Kengashni boshida esa baron turadi.